Hayratdamiz. Kusto hayratda deganidek, Nuzrobod xalqi ham hayratda. Butun respublika hayratda bo'lsa kerak, chunki Tuman Erkin Aliyevning ishidan. Mana do'stlar, Surxondaryo viloyati Nuzrobod tumanidagi bo'layotgan voqealar. Mana bu yerlarda qum bilan shunchaki preslamasdan shaxil yo'llar buzib, rasvo qilib tashlangan. Vaholanki, nima deydi, mana ularga ko'rganlar. Vaqtim to'g'ri kelmaydigan narsalarda qalyam. Mana bu yerda asfalt qilganlarni aytib qo'yaman. Asfalt bu. Eng pufta, eng musur, eng rasvo qilib hamma joy dabdala qilib ketyapti. Mana ahvolni ko'ryapsizlar do'stlar. Vaqti ichilgan bo'lsa kerak mana. Sarg'ayib qolgan davlat uylari, yangi uylarning atrofi ko'kalamlashtirilmagan. Assalomu alaykum do'stlar, ko'rishib turganimizdan bo'yatda Qirg'izistondan men xalq manfaati uchun kurashamiz kanalni admini. Bugungi mavzuyimiz Nuzrobod tumanidagi sentral yo'llarning avtor holati bo'ladi do'stlar. Nuzrobod tumanida juda ham chetki joyda joylashgan bo'lib, Nuzrobod tumanining hokimi 3 yildan beri Nuzrobod aholisiga zulm o'tkazib, vaholanki davlat tomonidan ajratilib kelinayotgan budjet pullarini, vaholanki mahalliy pullarni hammasini o'zining manfaati uchun ishlatayotgan bu tuman hokimiga biz murojaat qilgan bo'lardik. Hozirgi kunga kelib bu videomiz shunday narsadan iboratki, ozgina qilib bo'lib asfaltlarni qo'parib olib, buni shag'aldi, shag'aldi esa tramplin deganday ma'noda qilib bostirib, joyiga qo'yib, asfalt qilish o'rniga shunchaki tashab qo'yib, ustini sattiksa, ustini asfalt qilib, bundan keyin nima bo'lishi mumkin? Vaholanki tuman hokimimizning asfalt zavodi bo'la turib, o'sha musor eng pastki sortlarini Nuzrobod yo'llariga ajratyapti. Mahalliy byudjetdan ajratilayotgan pullar, davlat pullari qayerga ketyapti? Asfalt bo'lishi kerak, sifatli asfalt bo'lishi kerak, bir marta qilish kerak, qaytadan ikkinchi marta qilinmasin deb rayonni ko'chalarini ko'ryapmiz. Mana bu qanday misol keltirsak bo'ladi? Dedi degan bir tashkilotning oldilari, vaholanki hozirgi maishiy kollejda hozir nimadir bo'lgan, universitet filiali bo'lgan, o'sha joydan o'tib ketgan katta trassa, eng katta trassalarning yo'llari asfalt bo'lgandi, lekin afsuski sifatsiz asfalt bo'lganligi sababli mana shunaqa katakcha qilib bu joylarni qo'parib olib boshqatdan asfalt to'shadi. Sababiki sifatsiz bo'lganligi uchun. Bizda har doimgidek Nuzrobodda sifatsiz asfaltlar bo'ladi, chunki Erkin Aliyevning stili bu do'stlar. Vaholanki hozir bugungi mavzuyimiz epetga ketadigan yo'l, rayonga kirib keladigan yo'lning avtor holati. U yo'llar judayam rasvo bo'layotibdi. Qachongacha bu holat davom etadi? Nuzrobodda mana shunaqa hali ham ko'p stoyka qilib, mana bunday ko'tarib qo'yib, ustini eski salafan ko'chada uchib yuradigan salafanni o'rab qo'ydi. Do'stlar, bu 21 asr yangilanayotgan O'zbekiston va vaholanki Nuzrobod obod markaz dasturiga tushgan, lekin afsuski bu narsalar hozirgi kunga yarashmadi do'stlar. Stoykalarni ko'rib o'tirsizlar, toshlarni ko'tarib qo'yibdi. Judayam kulgili voqealar. Asfaltdan shirin va shirasi vaholanki yana qora sanqich aralashtirib qora rangga bo'yalib ustini ekslab ketyapti. Ha desa bu asfalt. Do'stlar, voqeani o'zlaring ko'rasizlar, podpisatga bo'lishni unutmanglar do'stlar. Vaqtimiz zoyiratlaksiz barcha muammolarni ko'tarib chiqishga harakat qilamiz do'stlar. O'zlaring narsalar o'rnini bo'lsin, o'rnini zero keyt voqeani balolardan asraydi. Biz o'xni gapimiz o'xni nima demoqchimiz? Biz Fatima Normurova Rotovaga ham murojaat qilgan bo'lardik, chunki hokim Erkin Aliyevmi yoki Fatima Normurovami degan savol hali ham bizni qiynayapti do'stlar. O'zlaring asraylar. Bu savolga ham hali yechim topamiz degan umiddamiz albatta do'stlar. Ko'rishguncha. Mana do'stlar, Surxondaryo viloyati Nuzrobod tumanidagi bo'layotgan voqealar. Mana ahvol, mana bu yerlarda qum bilan shunchaki preslamasdan shaxil yo'llar buzib, rasvo qilib tashlagan holatlar. Mana ko'rib o'tirsizlar, mana Nuzrobod rayoni mana shunaqa holatda, mana endi tekshirish keladi degani uchun endilar ishga boshlayapti. Oldinlar mana ko'ryapsizlar, yo'lni qanchalik rasvoligi, mana buni qaranglar. Mana bu musor buncha narsa, mana belgilar e'tibor beringlar. Cho'p hali ham yangilanayotgan O'zbekiston yili 21 asr. Vaholanki nima deydi, mana ularga ko'rganlar. Vaqtim to'g'ri kelmaydigan narsalarda qalyapti. Markazlashgan obod dasturiga tushgan mana ahvol. Mana cho'plar, mana yo'llar, mana shag'allar olib kelib shag'aldi, shunchalik tashab qo'yyapti-da.
keyin ustini asfalt qiladi. Yerda yana o'pirilib ketadi u rasul. Na tramplin degan narsa, na uni bosib hech narsa yo'q mana. Do'stlar ko'rib o'tirsizlar qanchalik xarobalikni rasvoligini. Mana mana bu yerda asfalt qilganlarni aytib qo'yaman. Asfalt bu. Eng tufta, eng musur, eng rasvo qilib hamma joyda dabdala qilib ketyapti. Mana ahvol ko'ryapsizlar do'stlar, mana bu qancha dakansa ketib qoldi. Tuman hokimini asfalt zavodi bo'la turib, lekin afsuski mana rayonlar mana bunday qilib ko'p o'sha ijtimoiy tarmoqqa biz chiqarganimizdan so'ng mana bunday asfalt bo'ladi, tushi ham qora narsa aralashtirilgan shevin qarachi. Bir-biriga yopishtiryapti, saqichi bor bo'ldi. Ana shu asfalt. Mana ko'rib o'tiribsizlar holatni. Tuman hokimi Erkin Aliyevning tashabbusi mana. Mana shu o'tgan safar mana shu musorlarni olib borib qolgan joylardagi yamalarni yopyapti. Ha desa asfalt bilan. Bu narsani o'zimiz guvohi bo'lganmiz. Mana holat o'zlaring baho berasizlar. Tumanda mana shunaqa holatlar bo'lyapti. Bu chiziqlarga ham e'tibor beringlar. Mana bu chiziqlar ham prezident keladi, tekshirish keladi deganiga har ehtimolga qarshi. Mana bu yama ko'pligidan rasvoyotganlar. Hamma joy bir to'g'ri joyda o'zi yo'q. Mana buni e'tibor beringlar. U taraf ham bu taraf ham. Bu yerga ikkita mashina protif o'taman desa, qisilib qoladi mashina. Mana ahvol. Rayon ko'chalari mana chirib yotibdi, rasvo bo'lib. Mana bu daraxtlar suv ichmagan bu. Shu ekilgan vaqtda ichilgan bo'lsa kerak mana. Sarg'ayib, mana davlat uylari, yangi uylarning atrofi ko'kalamlashtirilmagan. Rasvo bo'yotibdi mana. Holatni e'tibor beringlar mana bu tarafga ham. Mana rayonni ko'chalar mana hozir maktabni, birinchi maktabga keldik. Mana birinchi maktabni oldi. Peshxot chizilmagan, o'chib ketgan. U oxirgi marta qachon chizgan uni xudo biladi mana. Atrofi mana. Mana peshxot mana, peshxot mana, peshxot umuman daji ko'rinmaydi. Bu yerga yoshli bolalar, o'quvchilar o'tish uchun u juda ham rasvo mana archalarni mana holatlar qaysi birini videoga olish kerak? Bu rayon haqiqatan chirgan prezidentimiz ajratayotgan, davlat ajratayotgan pullar qayerga ketdi? Tushunmay qoldik biz. Mana hozirgacha biz hayratamiz. Tusto hayratda deganidek, Nuzrabot xalqi ham hayratda. Butun respublika hayratda bo'lsa kerak, chunki Tuman Erkin Aliyevning ishidan. Mana holat. Bundan ham qiziqarli video chiqarishga harakat qilamiz do'stlar. O'zlaringizni asrang.